Hozir biz O'z Expo markazi yonida turibmiz. Bugun bu yerda abituriyentlarning oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari bo'lib o'tmoqda. Ko'rib turganingizdek, hattoki 40 daraja jaziramada ham ota-onalar va abituriyentlar oqimi to'xtamayapti. Bu yilgi statistik ma'lumotlarga qaraganda 1 milliondan ziyod abituriyent talabalik uchun talaba bo'lish uchun hujjat topshirgan, lekin ularni atigi 10%igina talabalik baxtiga muyassar bo'lish imkoniyatiga ega. Biz abituriyentlarni imtihondan oldin chalg'itmaslik maqsadida avval ota-onalarni suhbatga tortdik. O'qish kerak. Yakkabog'li bu opaning qizi 4 yildan buyon imtihon topshiradi. Aytmaydi. To o'qishga kirguncha o'qiydi. Yaxshi o'qituvchi bo'lishini xohlayman. Bolalarga dars berishini. Lekin o'qituvchilarning oyligi kam deyshadi-ku. Kam bo'lsa ham endi qiz bolaga yaxshi hunari. O'qituvchilik, tikuvchilik yaxshi hunar. Endi Qashqadaryo Toshkentdan ancha uzoq joylashgan, 4 yildan buyon topshirayotgan bo'lsa qizingiz har yili imtihonlarga kelib ketish qiyinchilik tug'dirmaydimi? Bu yil kelyapman o'zim. Qiyinchilik sharoitim yo'q uchun bu yil keldim. Har yili qizimni o'zi kelib ketadi. Bir o'zi. Qiyin endi qiyin bo'lsa ham keladi har yili o'zi. Xafa bo'ladi, yig'laydi bu yil. Ona siz ham yuring qiynalsak ham boraylik dedi. Qiynalsak ham keldik. Men o'g'limni yaxshi shu hokimiyatlarda, yaxshi kasblarda ishlashini xohlayman. Davlatimizga foydasi tegadigan inson bo'lishini xohlayman. O'g'lim o'zi ham shunaqa yaxshi kasbda ishlashni xohlayapti. Vazirliklarda, hokimiyatlarda hissa qo'shgisi kelyapti. Aynan, byudjet tashkilotlarida oyliklar juda ham past. Ya'ni yashashga yetmaydi, boshqa qilmaydi. Shu oylik past bo'lsa ham, o'qishga kirish qiyin bo'lsa ham, o'g'lingizni o'qishini va shu byudjet tashkilotlarida ishlashini xohlaysiz. Shunaqa? Men hozir bu savolingizga qo'shilmaymanmi? Byudjet tashkilotlarida hozir oyliklar yetarli darajada. Oyliklar masalan, bemalol bitta oilani tebratishga yetadi. Men shunaqa deb o'ylayman. Agar o'g'lim ham shu institutni bitirib, qishloq xo'jalik sohasida birorta byudjet tashkilotida ishlasa, bemalol oilasini tebratib ketaladi deb o'ylayman. Ayrim ota-onalar oylik maoshlar miqdoriga u qadar e'tibor bermasligini aytadi. O'qituvchi, biz o'zimizmiz, ziyoli oiladanmiz. Shuning uchun kelajakda o'zini o'rnini topadigan inson bo'lish uchun ham o'qisin deb harakat qilaman. Bu pulda anaqada emas. O'zlarini ko'nglidan ochib, o'zi qiziqqan narsa bo'lsa, o'ziga harakat beradi deb o'ylayman men. Soat 3 bo'lganiga qaramay hali ham imtihonlar davom etmoqda. Ko'rib turganingizdek, ota-onalar kutishda davom etmoqda. Hozirgina menga shikoyat qilgan ota-onalarning aytishiga ko'ra, bu joyda kutish uchun sharoitlar yaxshi tashkil etilmagan, ya'ni o'rindiqlar yetarli emas. Ota-onalar yerlarda o'tirib kutishga majbur bo'lishmoqda. Ota-onalar bugun duch kelayotgan noqulayliklar ularni yaqin kelajakda kutayotgan kontrakt pullariga solishtirganda hech gap emas. Xo'sh, ota-onalarning kontrakt pullarini to'lab berishga qurbi yetadimi? Men kontrakt bo'lsa o'qitolmayman. Ya'ni kontrakt bo'lsa qurbingiz yetmaydi. Qurbim yetmaydi kontraktga. Men endi byudjetga bo'lsa o'qitaman, kontraktga umuman sharoitim ko'tarmaydi, o'qitolmayman. Aytadi, harakat qilamiz. Adasi ishlaydilar, men ishlayman, harakat qilib o'qitamiz. 4 yil, 5 yil o'tadi, ketadi, farzandlar uchun yashayapmiz axir. Harakat qilamiz. Agar kontrakt kelsa ham o'qishga kirsa bo'ldi. Men shuni shularni deb ishlayapmiz, shularni deb o'qiyapmiz. Shuning uchun kontrakt qancha bo'lishidan qat'iy nazar, lekin o'qitamiz. Nihoyat imtihonlar ham yakuniga yetdi. Abituriyentlar birin-ketin binodan chiqa boshladi. Bitirib chiqqandan keyin qanaqa ishlarda ishlamoqchisiz? Kirganimdan keyin hozir o'ylayman, shu xirurg, jarroh sifatida. Kirgandan keyin balkim o'zgarar maqsadim. Fikringiz o'zgaradi. Lekin tibbiyot xodimlarining oyliklari past-ku. Shu oylik bilan keyinchalik oila tebrataman yoki tirichilik qilaman deb qilishga ko'zingiz yetadimi? Yo, agar mani maqsadim pul topish bo'lganda, men bu sohani tanlamasdim. Boshqa ham vaborim bor edi, lekin men baribir meditsinani tanladim, chunki odamlarga yordamim tegsin deyman. Faqat pul topish, pul boshqa joydan ham topsa bo'ladi. Shu ishda ishlayman. Agar kontraktga o'qishga kiradigan bo'lsangiz, o'qiysizmi?
bilmadim, ko'raman, lekin xohlamayapman ota-onam menga pul berishini. Uni oqila olamanmi yo'q bilmayman. Tushunarli. Lekin uyingizdagilar kontraktga o'qishga kiradigan bo'lsangiz, o'qishga tayyormi? O'zi niyatim bor edi, bu yil faqat to'lab berishsa, keyingi yil o'zim pul topib, agar kontrakt puli kamroq bo'lsa, agar topish ilojisi bo'lsa, o'shan qilardim. Qanaqa topishingiz mumkin hali ishlash? Menimcha yoshiga yetmagansiz. Yo'q, kollejni bitirganman, diplomim bor. Farmatsevt diplomi bor. Farmatsevt bo'lib ishlasam bo'ladi. Lekin o'qish bilan ishni bir vaqtda olib ketish osonmi? Ilojisini topsa bo'ladi-yu, xohlasa. Alloh taqdirgan bo'lsa, sport master bo'lmoqchiman. Sport yulduzi. Mana shu tanlagan kasbingiz bilan oilangizni to'kis boqa olaman deb ko'zingiz yetadimi shu narsaga? Albatta. Hammasi halol bo'lsa agar, o'sha daromad topishlarimiz ham hammasi halol tarzda bo'lsa, o'sha oilamizga ozgina topadigan pulimiz ham yetadi deb o'ylayman menimcha. Agar kontraktga o'qishga kirib qoladigan bo'lsangiz, o'qiysizmi? Albatta. O'qiyman. Kontrakt asosida agar o'qishga kiradigan bo'lsam, loyim grant bo'lsa, ota-onam hammasi o'sha va'da berishgan, agar kontrakt asosida o'qish qabul qilinsang ham biz o'qitamiz degan va'dalarni berishgan. Tibbiyot sohasi maoshli ekan, lekin shuni eshitgan bo'lsangiz, nima uchun aynan shu tibbiyot sohasida o'qimoqchisiz? Tibbiyot sohasi o'zimga yoqadi, o'zim qiziqaman va odamlarga yordam berishni xohlayman kelajakda. Odamlarga foydam tegsa deyman. Agar kontraktga o'qishga kiradigan bo'lsangiz, o'qiysizmi? Ha, o'qiyman. Kontraktga o'qishga kirsam o'qiyman albatta. Ishlagan paytda birinchidan albatta odam o'ziga yoqishi kerak, lekin oila ham boqishi kerak. Aynan shu sohada kelajakda oilangizni yaxshi boqa olaman deb o'ylaysizmi? Albatta, o'zimni oilamni, mana shu kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lsam, o'zimni oilamni boqishga qurbim yetadi deb o'ylayman. O'qishga kirish va ish topish qiyinligiga qaramay, yoshlar o'z ko'zlagan maqsadidan voz kechish niyatida emas. Avvalambor shu orzu niyat qilib, o'sha jismoniy tarbiya universitetiga topshirganman. O'zimning maqsadlarim, orzularim niyatida o'sha bu yo'ldan chiqishga yo'l qo'ymayman o'zimni. O'sha niyat qilgan orzularimga barchasiga erishish uchun albatta shu universitetda o'qishim kerak.